Eronda minglab odamlar Hamas yetakchisi bilan vidolashdi. Chorshanba kuni Tehronda uyushtirilgan hujumda halok bo'lgan Hamas siyosiy yetakchisi Ismoil Haniyaning dafn marosimiga minglab odamlar yig'ildi. Eron oliy rahbari Oyatulloh Ali Xomanayi janoza namozini o'qidi. AQSh ommaviy axborot vositalari Eron rasmiylaridan iqtibos keltirgan holda oliy rahbar Eron tuprog'iga hujum uyushtirgani bois Isroilga to'g'ridan-to'g'ri zarba berishni uyushtirganini ma'lum qilgan. Isroil qotillik haqida to'g'ridan-to'g'ri izoh bermadi, biroq Isroil bosh vaziri Benyamin Netanyahu, uning mamlakati so'nggi kunlarda o'z dushmanlariga, jumladan Tehrondagi nishonga zarbadan bir necha soat oldin Livanda Hizbullohning yuqori martabali qo'mondoni o'ldirilgani haqida xabar bergan edi. U isroilliklarni qiyin kunlar oldinda deb ogohlantirdi, chunki yaqin sharqdagi mojarolar yanada kengaymoqda. Bayrutdagi zarbadan keyin biz har tomondan tahdidlarni eshitdik, dedi u televideniye orqali qilingan chiqishda. BMT bosh kotibi Antonio Guterish mintaqada harbiy harakatlar xavfi kuchayish haqida ogohlantirdi. Hamasning qurolli qanoti guruhning eng yuqori rahbari sifatida ko'rilgan Haniyaning o'limi jangni yangi bosqichga olib chiqishi va jiddiy oqibatlarga olib kelishini aytdi. G'azo sektorida o't ochishni to'xtatish bo'yicha muzokaralarda katta rol o'ynagan Haniya Tehronda Eronning yangi prezidenti Masud Pezeshkon inauguratsiyasidan bir necha soat o'tib o'ldirilgan. Hamasning yuqori martabali mulozimining BBC'ga aytishicha, qotillik aynan Haniyaning Eronga avvalgi tashriflari chog'ida qolgan binosida sodir bo'lgan. Uning so'zlariga ko'ra, Hamasning 3ta yetakchisi va bir necha qo'riqchilar u bilan birga binoda bo'lgan. Hamasning yuqori martabali rasmiysi Halil Al-Xaliya matbuot anjumanida o'zi bilan birga bo'lgan guvohlarga tayanib, raketa to'g'ridan-to'g'ri Haniyaga tushganini aytdi. Guruh rahbariyati shok holatida, dedi Hamasning yuqori martabali rasmiysi BBC'ga. Isroil Hamasning harbiy qanoti rahbari o'ldirilganini ma'lum qildi. Bu haqda ushbu mamlakat mudofaa kuchlari matbuot xizmati xabar berdi. Ko'p yillar davomida Daif Isroil harbiylarining asosiy nishoni bo'lgan. U qamoqdan qochishga va kamida 7 marta suiqasddan omon qolishga muvaffaq bo'lgan. Isroil mudofaa kuchlarining xabar berishicha 2024-yil 13-iyul kuni qiruvchi samolyot Xon Yunus hududiga zarba bergan va razvedka ma'lumotlarini o'rganib chiqqanidan so'ng zarbada Muhammad Daif halok bo'lganligini tasdiqlash mumkin, deyiladi harbiy xabarda. Avvalroq bu zarbaning asosiy nishoni Deyv bo'lgani xabar qilingan edi, biroq hozirgacha Isroil uning haqiqatda o'lganini tasdiqlamadi. Hamas esa uning omon qolganini da'vo qildi. Hamas Isroil harbiylarining bayonotiga hozircha izoh bermadi. Eslatib o'tamiz, avvalroq Tehronda Hamas siyosiy byurosi rahbari Ismoil Haniya o'ldirilgan edi. Rossiyada gaz portlashidan ko'p qavatli uyning bir qismi quladi, vayronalar ostida odamlar qolgan. Rossiyaning Nijniy Tagil gaz portlashi oqibatida uyning qisman qulashi oqibatida bir kishi halok bo'ldi, 12 kishi, jumladan 6 nafar bola tan jarohati oldi. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, 12 xonadon qulab tushgan, vayronalar ostida hali odamlar borligi aytilmoqda. Qulagan va qo'shni uylardan 70 nafar kishi evakuatsiya qilingan. Hodisa joyida qutqaruvchilar va tez tibbiy yordam brigadalari ishlamoqda. Tergov qo'mitasi hodisa bo'yicha jinoiy ish qo'zg'atgan. Rossiya va AQSh tarixiy kelishuvga erishdi. Rossiya va AQSh tarixiy miqyosdagi mahbuslarni almashish bo'yicha kelishib oldi, deya xabar bermoqda CNN. CNN telekanali o'quvidagi yuqori martabali manbasiga tayanib, Rossiya va AQSh keng ko'lamli mahbuslarni almashish bo'yicha kelishib olganini ma'lum qildi. Jarayon allaqachon boshlangan. Kanalning ta'kidlashicha, suhbatdosh ayirboshlashda ishtirok etgan shaxslarning ismlarini keltirmagan. Kanal ma'lumotlariga ko'ra, amerikalik mahbuslar tez orada AQShga topshiriladi. Almashinuvda boshqa davlatlar ham ishtirok etmoqda, deya qo'shimcha qiladi kanal. Unda Rossiya va AQShdan tashqari Germaniya ham ishtirok etmoqda. Kanalning ta'kidlashicha, almashinuv o'z miqyosi tufayli tarixiy voqea bo'ldi. Xabarlarga ko'ra, almashinuvda Rossiyada qamoqda bo'lgan jurnalist Evan Gershkevich, harbiy Paul Willenlar ham bo'lgan. Rossiya tomoni 10 ga yaqin mahbusni qaytarib olishi kutilyapti. Uyda bomba o'rnatilgan Hamas rahbari o'limining yangi tafsilotlari. Hamas siyosiy byurosi rahbari Ismoil Haniya o'limiga oid tafsilotlar ma'lum bo'ldi. Unga ko'ra, Haniya yashagan uyga bir oy oldin bomba o'rnatilgan bo'lgan. Uy Islom inqilobi qo'riqchilari korpusi nazorati ostida edi. Portlovchi qurilma uzoqdan ishga tushirilgan. Eron rasmiylariga ko'ra, Falastin islomiy jihod harakati yetakchisi Ziyod An-Nahala qo'shni xonada bo'lgan, biroq jabrlanmagan, deb yozadi The New York Times yaqin sharqdagi 7 nafar rasmiylariga asoslanib. AQSh nashriga ko'ra, Haniyaning o'limi haqida birinchilardan bo'lib Eron Islom inqilobi qo'riqchilari tarkibidagi Al-Quds maxsus kuchlari qo'mondoni Ismoil Qani xabar topgan va u Eron oliy rahbari Ali Xomanayni uyg'otib, bu haqda xabar bergan. Korpus Haniyaning o'limi haqida voqeadan 4 soat o'tib e'lon qildi.
Bloomberg dunyoning eng boy 500 odamini e'lon qildi. Milliarderlar ro'yxatini Elon Musk boshqarmoqda. 2-chi o'rinda Jeff Bezos, 3-chi o'rinda Bernard Arnault. Telegram asoschisi Pavel Durov 1-chi marta ushbu reytingga kiritildi. Uning boyligi 9.15 milliard deya baholanmoqda. U umumiy ro'yxatda 279-chi o'rin. Rossiyalik eng boylar orasida 17-chi o'rinni egallagan. 1-chi o'rinda Elon Musk 252 milliard dollar. Jeff Bezos 209 milliard dollar. Bernard Arnault esa 185 milliard dollar boylikka ega. G'arb va Rossiya mahbuslarini almashdi. Putin qotillikda ayblangan Krasikovni shaxsan kutib oldi. Anqarada Rossiya va G'arb davlatlari o'rtasida mahbuslar almashinuvi bo'lib o'tdi. Almashinuvda Rossiya, Belarus, AQSh, Germaniya, Polsha, Sloveniya va Norvegiya vakillari ishtirok etgan. Jami 26 kishi almashildi. 10 kishi Rossiyaga, 13 kishi Germaniyaga, 3 nafari AQSh ga yuborildi. Mahbuslar Turkiyaga 7 samolyotda olib ketilgan. 2-tasi AQSh'dan, bittadan Germaniya, Polsha, Sloveniya, Norvegiya va Rossiyadan kelgan. Rossiya qamoqxonalarida bo'lgan rossiyalik siyosatchilar va Amerika fuqarolari ozod qilindi. Ular siyosatchilar Vladimir Karamurza va Ilya Yashin, huquq himoyachisi Oleg Orlov, jamoat arbobi Andrey Pivovarov, rassom Sasha Skochilenko, muxolifatchi Aleksey Navalniyning sheriklari Liliya Chanishova, Kseniya Fadeyeva va Vadim Astanin, Germaniya fuqarosi Kevin Lik, siyosatshunos Dieter Voronin, Germaniya va Rossiya fuqarosi Germana Mojos, AQSh fuqarolari Paul Willian, Evan Gershkovich, Alsu Kurmasheva, Germaniya fuqarosi Patrik Shobel. Bundan tashqari Belarusda o'lim jazosiga hukm qilingan Germaniya fuqarosi Riko Kriger ekstraditsiya qilindi. G'arb davlatlari 8 mahbusni Rossiyaga topshirdi. Ularning ismlari Germaniyada qotillikda ayblangan Vadim Krasikov, Sloveniyada josuslikda ayblanib sudlangan Artyom Dultsev va Anna Dultseva, Norvegiya hukumati tomonidan josuslikda ayblangan Mikhail Mikushin, Polshada Rossiya foydasiga josuslikda ayblangan Pavel Rubtsov, AQShda bank kartalari ma'lumotlarini o'g'irlagani uchun 27 yilga qamalgan Roman Seleznyov, AQShda kompyuter tarmoqlarini buzishda ayblanib sudlangan Vladislav Klyushin, FSB agenti Vadim Konashchinok. Rossiya prezidenti Vladimir Putin Moskvaning Vnukovo aeroportida G'arb davlatlari bilan mahbuslar almashinuvi doirasida vataniga qaytgan rossiyaliklarni shaxsan kutib oldi. Germaniyada chechenistonlik sobiq qo'mondon Zelimxon Xangashvilini o'ldirganlikda ayblanib, umrbod qamoq jazosiga hukm qilingan FSB xodimi Vadim Krasikov va boshqalarni Putin quchoq ochib qarshilagan. 1 avgust kuni Rossiya, AQSh, Germaniya, Norvegiya, Sloveniya, Belarus va Polsha ishtirokidagi keng miqyosli mahbuslar almashinuvi amalga oshirildi. Almashinuv amaliyoti o'z miqyosi tufayli tarixiy deb baholangan. Prezident Jo Bayden bergan bayonotga ko'ra, kelishuv doirasida Rossiya qamoqxonalaridan 3 nafar AQSh fuqarolari hamda 1 nafar green kartasi sohibi ozod qilingan. Umumiy hisobda Rossiyadan 16 kishi, shu jumladan 5 nafari Germaniya va 7 nafari Rossiya fuqarosi, ular o'z mamlakatining siyosiy tutqunlari edi, ozod qilindi. Ushbu erkak va ayollarning ayrimlari ko'p yillar mobaynida adolatsiz ravishda qamoqda saqlangan. Ularning barchasi mislsiz azob-uqubat va mavhumlikni boshdan kechirdi, deyiladi Oq uy bayonotida. Rossiya Federal xavfsizlik xizmati Moskvaga 8 nafar rus fuqarosi 2 voyaga yetmagan farzandi bilan qaytarilganini ma'lum qilgan. Ular AQSh, Germaniya, Sloveniya kabi davlatlarda josuslik va boshqa ayblovlar bilan jazo o'tayotgan shaxslardir. Qayd etish joizki, Washington The Wall Street Journal gazetasi muxbiri Evan Gershkovich va AQSh dengiz kuchlari sobiq askari Paul Willianni rus qamog'idan chiqarish yo'lida ancha vaqtdan beri diplomatik kurash olib borayotgan edi. Joriy yil 5 iyun kuni Sankt-Peterburgda xalqaro axborot agentliklari vakillari bilan uchrashgan Rossiya prezidenti Vladimir Putin amerikalik jurnalist Gershkovich almashinuv doirasida ozod etilishiga ishora qilgan edi. The Wall Street Journal nashrining Moskvadagi byurosi xodimi Evan Gershkovich 2023 yil 30 mart kuni Yekaterinburg shahrida Rossiya xavfsizlik xizmati tomonidan hibsga olingan va josuslikda ayblangan mahkamaga tortilgan edi. 32 yoshli jurnalistning advokatlari u bunday ayblovni tan olmasligini bildirgan. AQSh hukumati ham jurnalistning qamoqqa olinishini noqonuniy deb atagan. Davlat kotibi Antony Blinken Rossiya rasmiylari bilan muloqotlarda Gershkovichni ozod qilishni talab qilgan edi. G'arb matbuoti jurnalistning qo'lga olinishi ortidan shaxsan Rossiya prezidenti turganini taxmin qilgan. 1994-yil 2008-yillarda AQSh dengiz piyodalari korpusida xizmat qilgan Paul Willian 2018-yil 28-dekabr kuni Moskvada qo'lga olingan. 2020-yil Moskva sudi uni josuslikda aybdor deb topib, 16 yilga ozodlikdan mahrum etgan. Willianning o'zi ayblovlarni rad etgan.
Hindistondagi fojia sabab qurbonlar soni 250 kishidan oshdi. Hindiston sog'liqni saqlash vaziri Viyana Jorjning ma'lum qilishicha, Kerala shtatidagi kuchli ko'chkilar oqibatida kamida 256 kishi halok bo'ldi. 200 dan ortiq kishi jarohatlangan. Mingga yaqin odam qutqarildi. 220 kishi bedarak yo'qolgan. Vayanat tumanida 30 iyul kuni seshanba kuni kuchli yomg'irdan keyin 3 ko'chki sodir bo'ldi. Ba'zi hududlarda bir kun ichida 300 mm'dan ortiq o'rtacha ko'rsatkichdan 5 barobar ko'proq Eru va Janji daryosi qirg'oqlaridan toshib, o'z yo'nalishini o'zgartirib, qishloqlarni, choy va boshqa plantatsiyalarni suv bosdi. Qutqaruv operatsiyasi 3 kundan beri davom etmoqda, ammo bu noqulay ob-havo sharoiti va tepaliklar sabab qiyinlashmoqda. Hindiston armiyasi jabrlangan hududdan 5500 dan ortiq odamni, jumladan bir necha yuzlab sayyohlarni evakuatsiya qildi. Ular chodir lagerlariga joylashtirildi, deb yozadi The Guardian nashri. Olimlarning qayd etishicha, iqlim o'zgarishi sababli Hindistonda musson fasllari ko'payib bormoqda. Kuchli yog'ingarchilik ko'chki xavfini oshiradi. Mahalliy aholi tog'li yerlarda ko'proq uylar qurayotgani va o'rmonlarni plantatsiyalar uchun barbod etayotgani muammoni yanada kuchaytirmoqda. Avvalroq 174 kishi qurbon bo'lgani haqida ma'lumot berilgan edi. Yaponiya bosh vaziri O'zbekistonga keladi. Yaponiya bosh vaziri Fumiya Kisida Markaziy Osiyo mamlakatlariga iqtisodiy yordam paketini e'lon qiladi, deb xabar beradi The Japan Times gazetasi. Dasturda Kaspiy dengizi orqali mintaqani Yevropa bilan bog'lovchi yangi savdo yo'nalishini yaratish ko'zda tutilgan. Fumiya Kisida 9-12 avgust kunlari O'zbekiston, Qozog'iston va Mo'g'ulistonga tashrif buyurib, Markaziy Osiyoning 5 mamlakati rahbarlari bilan uchrashuvda rejasini taqdim etadi. Gazeta yozishicha, tashabbusdan maqsad Rossiya doim kuchli mavqega ega bo'lgan mintaqa va Xitoy bilan Yaponiyaning aloqalarini mustahkamlashdir. Rossiya Tokio yangi eksport yo'nalishi Markaziy Osiyo davlatlariga katta iqtisodiy mustaqillik berishiga umid qilmoqda. Transport infratuzilmasidan tashqari ushbu reja iqtisodiyotning dekarbonizatsiyasi, ya'ni ekologik tozaligiga erishishni qo'llab-quvvatlashga qaratilgan. Jumladan, yapon kompaniyalarining texnologiyalari va kreditlari tabiiy gazni qayta ishlashga yo'naltiriladi, deyiladi xabarda.